Amerikaning kurashga to'ymas va mag'lubiyatini tan olmas prezidenti Donald Tramp 2026-yilning 28-fevral kunida Eron Islom Respublikasining oliy rahbari Oyatulloh Ali Xumayni, uning oila a'zolari va bir qator Eronlik davlat rahbarlarini o'ldirganidan keyin qilgan murojaatida bir qator tarixiy xatoliklar borligini o'ylay boshladi. Buning sababi Erondagi bu Shia islomiy teokratik davlat shakli rasman 1979-yildagi Islom Respublikasi bilan boshlangan qilib ko'rsatilsa-da, uning ildizlari 16-asrdagi Safaviylar sulolasi bilan boshlanadi. Bugungi Eron, Ozarbayjon, Armanistonni to'liq Gruziya, Turkmaniston, Afg'onistonning bir qismi va qisman Iroq bilan Sharqiy Anatoliyani nazorat qilgan Turkiy Safaviylar sulolasi mutlaq hokimiyatining siyosiy, madaniy va huquqiy asosini shialik oqimining rahbarlik maqomiga asoslaydi. Ya'ni bu sulola aslida 14-asrda o'zlarining Safaviya tariqatlarini qurishadi. Keyinchalik bu tariqatning bosh imomi bo'lishadi. Ilk boshda sun'iy bo'lgan Safaviy imom shayxlari 15-asrning ikkinchi yarmida mazhablarini o'zgartirib, dunyoviy hokimiyatni qo'lga kiritish uchun Eronni boshqargan hukmron sulolalarga alternativ tarzda shiyalik oqimini qabul qilishib, xalq orasida chetda qolgan turkman urug'larini o'z tariqatlariga asoslangan shiya oqimi ostidagi murshidlari qilib harbiy kuch to'playdi. Nihoyat 16-asrda oq quylilarni yengib, Ozarbayjon, Eron, Sharqiy Anatoliya va Iroqni egallab, bu hududlarni qonli shaklda nazoratlari ostiga olishdi. Safaviylar siyosat va harbiy ishda turkman urug'larga tayansa, ijtimoiy, madaniy va huquqiy ishlarda shiya ruhoniylarga suyangan. Safaviy shohlari bir vaqtda davlatning yagona dunyoviy va diniy rahbari edi. O'zlarini Hazrat Ali naslidan kelganliklarini iddao etgan Safaviylar Eronni shoh, shahanshoh, sayyid va murshid komil unvonlari bilan 2 asrdan ortiq boshqargandi. Qisqa qilib aytganda, amerikaliklarning otalari bo'lgan inglizlar Shimoliy Amerika materiga borligini bilmay yurgan vaqtlarda Eronda shiya shayxlari hokimiyati o'rnatilgandi. Safaviylar sulolasi qulaganidan keyin Eron hokimiyatini afsharlar, zandlar va qojarlar tomonidan boshqarilgandi. Bu 3 sulola obro'li turkman va fors urug'lari hokimiyatga kelsa-da, Safaviylar kabi diniy doirada kuch va ta'sirga ega emas edi. Shuning uchun ham qojarlar, ya'ni Eronni 130 yil boshqargan sulola davrida shiya ulamolari diniy doirani nazorat qilish orqali yarim avtonom hokimiyatga ega bo'lishgan edi. To'liq tushuntiradigan bo'lsak, odatiy turmush doirasida yuzaga kelgan oilaviy masalalarda, meros va mulk taqsimoti, moliyaviy va iqtisodiy nizolar bilan birgalikda kichik jinoiy ishlarda jazo belgilash, diniy masalalarda yechim kiritish uchun insonlar ko'pincha davlat tayinlagan qozilarga emas, din vakillari bo'lgan mushtahid va mullalarga murojaat qilishgan. Bu esa ularning davlatning markaziy ma'muriy huquqiy organiga parallel ravishda norasmiy mustaqil huquqiy ma'muriy organga aylantirgandi. Bundan tashqari ulamolar shohning harakatlarini islom shariatiga mosligiga doir fatvo berishlariga, qojar hukmdorlari muhtoj bo'lib qolganidan ularga alohida imtiyozlar berishgandi. Ulamolarning bu imtiyozlari qatoriga davlat yoki shaxslar tomonidan din yo'liga ehson etiladigan vaqf nomi ostidagi yer va mol-mulklar bilan birga zakot va xalqning daromadidan 5dan 1 miqdordagi hajmida olinadigan xumus deya atalgan soliq yig'ish ham kirardi. Bundan tashqari Eronning iqtisodiy qatlami tashkil etgan bazariy va sarrofiy guruhlari mol-mulkini hukumatning kallasiga ko'ra qiladigan musodaralardan asrash uchun ulamolarga vaqf etib berib asrab qolishardi. Ulamolar bu mablag'lardan madrasadagi ta'lim-tarbiya jarayonini moliyalashtirish va faqirlarga ijtimoiy yordam ta'minlash bilan birga bozoriy va sarrofiylarga foizsiz qarz berib, bozorlardagi rasta va do'konlarni ijaraga berib, bilvosita tijoratga aralashishgandi. Ulamolarning o'z ta'sirini jiddiy ma'noda 19
asr oxirida sodir bo'lgan tamaki noroziligida ko'rishimiz mumkin. Shoh Nasiriddin 1890-yilda butun Eron bo'ylab tamaki ishlab chiqarish, sotish va eksport qilish huquqini ingliz tadbirkori Gerald Talbot boshchiligidagi kompaniyaga topshirdi. Xorij kompaniyalarining bu tarzi monopoliyasidan savdogarlar, dehqon va oddiy aholining zarar ko'rishi oqibatida ulamo Mirzo Hasan Sheroziy tamaki chekish haromligi haqida bir fatvo chiqaradi. Shundan keyin butun mamlakatda, hatto shoh saroyida ham tamaki chekish to'xtatilib, tamaki bozorlari yopiladi. Oqibatda shoh esa bu qarorini 1892-yilda bekor qilib, ingliz kompaniyasiga kompensatsiya to'laydi. Ana shunday shaklda Shia ulamolari 19-asrda Eron xalqining ijtimoiy, iqtisodiy va madaniy hayotini o'z qo'llari ostiga to'plashgandi. Lekin 20-asrning ikkinchi choragida kelgan Fors millatiga mansub Pahlaviy sulolasi Eron taxtiga kelganidan keyin davlatini zamonaviylashtirishga qaratilgan bir qator siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy islohotlarni amalga oshirishlari xalq tomonidan turlicha qarshilanadi. Ular markaziy hukumatni kuchini mustahkamlash, harbiy va ma'muriy tizimni modernizatsiya qilish, sanoat va transport sohalarini rivojlantirish, ta'lim tizimi va ayollar huquqini kengaytirishga e'tibor qaratdilar. Shu bilan birga davlat ichida alternativ hokimiyatga aylangan diniy ulamolarning vakolatlarini cheklash va qadimiy urf-odatlarni yangi davlatga moslashtirish Pahlaviylar siyosatining asosiy yo'nalishi bo'ldi. Bu islohotlar natijasida Pahlaviy Eronining yalpi ichki mahsulot hajmi 1978-yilda 77,9 milliardga chiqib, dunyoning top 20 talik iqtisodiyotiga kirgandi. Butun dunyoda neft ishlab chiqaruvchilari orasida esa taxminan Eron 4-o'rinni egallagan. Eron shohligi iqtisodiy o'sishi real ko'rsatkichlariga ko'ra yiliga o'rtacha 10,5% bo'lib, bu ko'rsatkich dunyoning eng tez rivojlanayotgan davlatlar qatoriga kirardi. Faqat Pahlaviylar sulolasining oldi orqasiga qaramasdan tezlik bilan amalga oshirgan bu islohotlariga hukumatning oyoqlari ostiga qolgan xalq va diniy elita turlicha munosabat bildirgandi. Zamonaviylashtirish va ayollar huquqini kengaytirilishi ayrim qatlamlarda qo'llab-quvvatlangandi, ayniqsa shaharliklar va zodagonlar tomonidan. Lekin qishloq aholisi va diniy ruhoniylar orasida qarshiliklar kuchli bo'ldi. Faqat bu qatlamlarning qarshilik sabablari asosan bulardan iborat emas edi. Yer islohotlari natijasida ulamolar va yirik yer egalari qo'llaridagi yerlarning katta qismi olinib, oddiy dehqonlarga bo'lib berilgandi. Lekin kichik hajmda va cheklangan moddiy yordam tufayli bu dehqonlarning katta qismi bankrot bo'lib shaharlarga ko'chishadi. Shaharga kelganlar ish topa olishmagandi. Shu bilan birga mahalliy bazari va sarrofiylar yirik kompaniyalar tufayli suvga olina boshlangandi. Lekin bora-bora shohning avtoritar tizimi tufayli shaharliklar kesimida ham shohdan norozilar topila boshladi. Shu tariqa iqtisodiy va siyosiy holat tufayli Eronda Pahlaviylardan ta'biri joiz bo'lsa gapira olmagani uchun beshikdagi go'jaklardan boshqa barcha toifa muxolifat bo'lgan. Bu toifalarning katta qismini ulamolar birlashtirgandi. Bu ulamolar ichida Ruhulloh Humayniy katta ta'sir doirasiga ega edi. Ruhulloh Humayniy o'ziga tahdid sifatida ko'rgan Muhammad Rizo Pahlaviy uni surgun qilgandi. Ruhulloh Humayniy avval Turkiya va Iroqda qat'iy nazorat ostida bo'lsa, Fransiyada kelgach, so'z erkinligi sababli o'z g'oyalarini erkin tarqatish imkoniyatiga ega bo'ldi. Fransiyadagi faol jurnalistlar orqali uning chiqishlari tez orada global ommaviy axborot vositalariga yoyildi. Shu bilan birga AQSh va Buyuk Britaniyada shoh Muhammad Rizo Pahlaviyga nisbatan ishonchning susayishi Humayniyning axborot maydonida erkin faoliyat yuritishga bilvosita sharoit yaratdi. 1979-yil 16-yanvarda shoh Muhammad Rizo Pahlaviy Erondagi qarshilik harakatini nazorat qila olmaganidan qochib ketar ekan. Ruhulloh Humayniy shoh ketishidan 2 hafta o'tib Fransiyadan Eronga keltiriladi. 1979-yilda Ruhulloh Humayniy Eronga qaytgach, Pahlaviylar sulolasi hokimiyati bilan Eron monarxiya tizimini yakunlaganini e'lon qiladi. Keyin esa
aprelda o'tkazgan referendum orqali Eron Islom Respublikasini e'lon qildi. Humayniy bu yangi respublikaning konstitutsiyasini joriy qilgan holda viloyat faqih nomi ostidagi tizimni o'rnatib, o'zi birinchi oliy rahbar sifatida davlatning eng yuqori hokimiyatini qo'lga oldi. Shu bilan birga siyosiy raqiblarini bosim ostida qoldirib, inqilobiy sudlar orqali ko'plab sobiq amaldorlarni qatl ettirdi. Humayniy davlatning boshqaruv mexanizmlarini mustahkamlash maqsadida Islomiy inqilob qo'riqchilari korpusi va Basij xalq ko'ngillari kuchini tashkil etdi. Bugun Islomiy inqilob qo'riqchilari korpusi va Basij birgalikda Eron siyosiy tizimining asosiy ustunini tashkil etadi. Islomiy inqilob qo'riqchilari korpusi harbiy va iqtisodiy kuchni, Basij esa ichki nazorat va mafkuraviy ta'sirini ta'minlaydi. Natijada ular rejim barqarorligini mustahkamlab, siyosiy muxolifat va mustaqil kuchlarning shakllanishini cheklaydi. Islomiy inqilob qo'riqchilari korpusi quruqlik, dengiz, havo kuchlariga ega bo'lgan tashkilot sifatida Eronning tashqi siyosatidagi asosiy vositachisi bo'lib, Hizbulloh, Hamas, Husiylar kabi guruhlarni qo'llab-quvvatlash va Suriyada Bashar Asad rejimini saqlashda muhim rol o'ynagandi. Bundan tashqari Ali Humayniyga sodiq parlament, prezidentlik va vazirlarda ko'plab sobiq inqilob qo'riqchilarining a'zolari faol bo'lib hisoblanadi. Eronning neft, gaz, qurilish, bank, telekom, transport sohalarini nazorat qilib, kontrabanda va sanksiyalarni aylanib o'tish bilan shug'ullanishadi. Ya'ni inqilob qo'riqchilari Eron iqtisodiyotining 20-40% gacha bo'lgan qismini nazoratlari ostida ushlashadi. Boshqaruvda shuncha ishlarni qilayotgan bu inqilob qo'riqchilarining Tramp aytganidek qarshilik ko'rsatmay taslim bo'lishini hayol qilish xuddi go'sht sherni birdaniga o'tkir bo'lishday holat bo'lardi. Basij esa jamiyat ichida noroziliklarni bostirish, aholini kuzatish va yoshlarni islomiy qadriyatlarga sodiq ruhda tarbiyalash bilan shug'ullanadi. Basij orqali rejim jamiyatda doimiy nazorat va intizom muhitini saqlab turadi. Bundan tashqari Eronda asosan hukumat nazoratida bo'lgan davlat sektori neft, gaz, energetika va yirik sanoatni o'z ichiga olib, iqtisodiy ulushning 30-40% ni nazorat qiladi. Boniyatlar, ya'ni ulamolar, ixtiyoridagi diniy xayriya jamg'armalari soliq to'lamasdan katta aktivlarga ega bo'lib, iqtisodiy ulushning taxminan 10-20% ga egalik qiladi. Shu bilan birga Eronda rasman bor bo'lgan xususiy sektorlar, kichik va o'rta biznes hamda ba'zi sanoat va xizmat sohalarini o'z ichiga olsa-da, amalda cheklangan holda iqtisodiy ulushning taxminan 10-20% ga egalik qilishadi. Ya'ni qisqasi, Eronda yaxshi yashash uchun albatta davlat ishida ishlashga to'g'ri keladi. Yuqoridagi ma'lumotlarni to'plab shuni bemalol aytish mumkinki, Erondagi bu hukumat oliy rahbarning o'ldirilishi bilan tarqalib ketmasligi aniq. Faqat bu jarayonda Eron xalqining reaksiyasiga e'tibor berish kerak. Negaki, bugungi kunda Eron taxminan 90-93 million aholiga ega bo'lib, dunyoda aholi soni bo'yicha yetakchi o'rinlardan birini egallaydi. Aholining katta qismini yoshlar tashkil etib, taxmin 55-60% ni tashkil etadi. Eron ko'p millatli davlat bo'lib hisoblanadi. Eron aholisini tashkil etgan etnik xalqlarning miqdori quyidagicha hisoblanadi. 48.2% bilan forslar, 17.1% bilan ozariylar, 10% bilan kurdlar, 6.7% bilan lurlar, 5.2% bilan mozandaroniylar, 2.8% bilan gilokiylar, arablar 2.7% bilan, belushlar 2.3% bilan, turkmanlar 1.6% bilan, qashqaylar va qolgan 2-3% lik mayda xalqlardan iborat bo'lib hisoblanadi. Bu etnik guruhlar orasida esa ayrim ijtimoiy va siyosiy noroziliklar mavjud. Kurdlarning ayrim guruhlari hududiy avtonomiyani talab etib, ba'zan qurolli harakatlar ushlashi. Balochlar iqtisodiy qoloqlik va diniy farqlar sabab norozilik kayfiyatlari mavjud bo'lib, ayrim radikal guruhlar faol hisoblanadi. Arablar neftga boy hududda yashashiga qaramay, ijtimoiy tengsizlikdan norozi, ko'proq namoyishlar shaklida chiqishadi. Ozarbayjon turklari asosan madaniy va til huquqlarini kengaytirilishini talab etib, noroziliklarni ko'pincha tinch shaklda bayon etishadi. Turkmanlar
yer, ish, ijtimoiy masalalar sabab vaqti bilan norozilik chiqishlarini qilib turishadi. Bugungi kunda Eron iqtisodiyoti uzoq yillardan beri AQSh va Yevropa davlatlari tomonidan 1979-yildan boshlab bosqichma-bosqich joriy etilgan sanksiyalar ta'siri ostida rivojlanmoqda. Ushbu sanksiyalar ichki boshqaruv muammolari bilan birga mamlakatda yuqori inflyatsiya, milliy valyutaning qadrsizlanishi, ishsizlik va investitsiyalar cheklanishiga olib keldi. Hozirgi vaqtda Eron iqtisodiyotida inflyatsiya darajasi 40-50% atrofida, ishsizlik esa 8-10% oralig'ida baholanadi. Shu bilan birga siyosiy tizimning yopiq va markazlashganligi aholining muayyan qatlamlarida doimiy norozilik kayfiyatini shakllantirib kelmoqda. Natijada 2025-yil oxirida Tehron shahrida boshlangan norozilik harakatlari qisqa vaqt ichida kengayib, mamlakatning ko'plab hududlariga yoyildi. Ma'lumotlarga ko'ra, bu norozilik harakatlari 30 dan ortiq viloyatlar va yuzlab shaharlarda kuzatilgan. 2026-yil boshlariga kelib esa bu harakatlar eng yuqori nuqtasiga yetdi. Eron tarixida bunday norozilik yangilik emas. Avval ham bir nechta yirik chiqishlar kuzatilgandi. 99-yilda talabalar noroziligi, 2009-yilda yashil harakat, 19-yilda yoqilg'i narxlari oshishiga qarshi namoyish, 2022-yilda esa Mahsa Amin noroziliklari. Eron hukumati esa bu norozilik bildiruvchilarni eshitish o'rniga ko'pincha og'zini yopishni ma'qul ko'radi. Zotan Eron dunyoda o'lim jazosini qo'llovchi yetakchi davlatlardan biri. Shu bilan birga 2025-26-yillardagi norozilik harakatlari ayrim tahlilchilar tomonidan 1979-yilgi islom inqilobi bilan qiyoslanmoqda. Chunki bu davrda ham ijtimoiy-iqtisodiy bosim va siyosiy noroziliklar keskin kuchaygandi. Biroq 2026-yil boshida yuzaga kelgan Isroil, AQSh va Eron o'rtasidagi urush yarim asr oldin bo'lganiday xalqni tinchlantira boshladi. Negaki o'tgan yilda boshlangan bu norozilik harakatini Eron hukumati xalqining so'ragan muammolarga yechim sifatida ur'ot qamat tariqasida javob berishi oqibatida ishsizlik va inflyatsiya muammolarini olib chiqqan. Uzog'i aholining 3% boshlagan bu norozilik harakati keyinchalik milliy qarshilik harakatlari, inson haqlari kabi bir nechta sabablardan iborat xalqning 10-20% gacha bo'lgan qismi boshlashi mumkin bo'lgan isyongacha aylanishi mumkin edi. Lekin bu ehtimollarni mart oyi tugab borishiga qaramay, otilib kelayotgan raketalar amalda tugadi. Buni norozilik va muxolifat harakatining pasayib borayotganidan ko'rishimiz mumkin. Sababi ilk boshda Xumayniy o'lishini istagan xalq hozirda milliy mustaqilligidan xavotirga tushyapti. Urush boshida 3 tarafga bo'lingan Eron xalqi Navruz tugasa ham otilishi tugamayotgan raketa hujumlari natijasida tarafkashlikning sharmandalik va xavfli ekanligini anglay boshladi. Chunki yurtdoshlarning besabab bombardimon qilinar ekan, ham atrofdagi odamlar, ham xalq muxolifatni endilikda ochiqchasiga vatan xoinligi sifatida ko'rishadi. Hukumat esa bunday xoinlarni behijora va istaganicha jazolashi mumkin. Gapning lo'ndasi bugungi xalq orasida portlayotgan bu bombalar Eron islom rejimini oyoq qo'lini 46 yil avval bo'lganiday baquvvat qilyapti. Sababi 2026-yilda AQSh va Isroil to'g'ridan-to'g'ri o'zi bomba otishga to'g'ri kelgan bo'lsa 46 yil avval Iroq qilgandi. 79-yilda islom rejimi Eron hokimiyatiga kelganidan keyin Pahlaviy shohining islohotlarning qaymog'ini yeb to'ymagan liberal, millatchi va chap qanot guruhlari bilan birga shoh tarafdorlari islom rejimining bosimiga qarshi muxolifat harakatini boshlagandi. Bu harakat avjiga chiqayotgan bir paytda Saddam Husayn burni tagida Shia mafkurasi ostida yuzaga kelgan yangi Eron davlatini o'ziga tahdid bilib urush ochdi. 20-asrning uzoq davom etgan urushi deb baholangan Iroq-Eron urushi deyarli 1,5 million kishining o'limi bilan tugagan edi. Eronning islom rejimi bu urush davrida xalq orasida yuzaga kelgan qo'rquvdan foydalanib, har qanday muxolifatni xoinlikda ayblab yo'q qilgandi. Xalq esa bu urush ichida bo'lgani uchun ham bunga e'tibor berishmagan. Shu taqlid Erondagi
Eron'dagi islom rejimi urush vaqtida 30 mingdan ortiq muxolifatchini yo'q qilgandi. Qisqasi, AQShning Erondagi islom rejimini ag'daraman deb boshlagan urushi bu rejimning hokimiyatini mustahkamlanishini ta'minladi. Shu bilan birga urush Eron hukumatiga xalqi so'rab chiqayotgan ishsizlik va inflyatsiya masalasiga qisqa muddatli yechim kiritdi. Negaki endilikda Hormuz bo'g'ozi blokirovkasidan o'tmoqchi bo'lgan davlat kemalari tovon to'lashlari kerak bo'lsa, bombardimon tufayli Eronning zarar ko'rgan neft va gaz ishlab chiqarish, qurilish, qurol-yarog' va og'ir sanoat sohalarida yangi ish o'rinlari shakllanadi. Faqat bu imkoniyat Eronga nisbatan qo'yilgan sanksiyalarni butunlay bekor qilinishiga olib kelmaydi. Bundan tashqari, Eron islom hukumati uchun sanksiyalarni olib tashlanishi uzoq muddatda hokimiyatini zaiflashishiga sabab bo'lishi. Negaki Eronga AQSh va Yevropa ittifoqi tomonidan qo'yilgan sanksiyalar menimcha olib tashlansa, bu iqtisodiy o'sishga olib keladi, ammo markaziy hukumat uchun ayrim salbiy oqibatlar ham yuzaga kelishi mumkin. Avvalo, davlat va unga yaqin tuzilmalar, xususan inqilob qo'riqchilari iqtisod ustidan nazoratini qisman yo'qotadi, chunki xususiy sektor va chet el investitsiyalari kuchayadi. Shu bilan birga sanksiyalar davrida shakllangan soya iqtisodiyoti qisqarib, hukumatga yaqin elit guruhlarning daromadi kamayadi. Bundan tashqari, tashqi bosim kamaygach, jamiyat ichida islohotlarga bo'lgan talab oshadi va hukumat muammolarni tashqi omillar bilan izohlash imkoniyatidan mahrum bo'ladi. Ochiqlik kuchayishi natijasida g'arbning iqtisodiy va madaniy ta'siri ortib, davlatning ideologik nazorati zaiflashadi. Shu jarayonda siyosiy raqobat kuchayib, ayniqsa reformistlar kuchlari faolroq bo'lishi mumkin. Natijada markaziy hokimiyatning ichki barqarorligi va nazorati nisbatan zaiflashadi. Hozirgi vaziyatlar nafaqat Eron foydasiga, balki AQSh va Isroil manfaatlariga ham ma'lum darajada xizmat qilishi mumkin. Sababi AQShning sanksiyalari islom rejimi hukumatining ichki siyosiy ta'sirini mustahkamlashga imkon bergan bo'lsa, Eronning yaqin sharqdagi ekstremistik yoki qurolli guruhlar Hizbulloh, Hamas, Husiylar harakati hamda Suriya va Iroqdagi ittifoqchilarni moliyaviy va harbiy qo'llab-quvvatlashi mintaqadagi keskinlikni doimiy saqlab turadi. Shu tufayli bu ikki kapitalist va qisman militarist davlatlar Eronni asosiy tahdid sifatida ko'rsatish orqali yaqin sharq mintaqasidagi harbiy harakatlarni xalqaro huquqda oqlash, arab ittifoqchilari bilan xavfsizlik va hamkorlikni kuchaytirish bilan birga qurol-yarog' savdosini kengaytirish uchun siyosiy asosga ega bo'lishadi. Shuningdek, Eronning ushbu faoliyati arab davlatlarini ham AQSh va Isroilga yaqinlashishga majbur qilyapti. Misol tariqasida Trump birinchi prezidentlik davrida yaqin sharqdagi arab davlatlarga kamida 250-300 milliard dollarlik qurol-yaroqlar sotgandi. AQShning yaqin sharqdagi harbiy bazalari esa uni mintaqadagi mutlaq nazoratini ta'minlaydi. Bundan tashqari, Isroilning mudofaa harakatlari sifatida bahona qilib qurollanishi, harbiy sanoatining rivojlantirishi, Hamas va Hizbulloh guruhlarini xavfsizlantirish harakatlari nomi ostidagi istilosini oqlashiga sabab bo'lyapti. Bundan tashqari, hozirgi urush faqatgina Eron foydasiga emas, balki AQSh va qisman Isroil foydasiga ham ishlayapti. Amerika birinchi navbatda Hormuz blogadasi tufayli Xitoyni 7dan 1 qismlik neft ta'minotini uzib qo'ydi. Ya'ni sanksiyalar tufayli suvdan arzonlashgan Eron neftining deyarli hammasini olayotgan Xitoy bu blokada tufayli Eron neftiga erisha olmay qoldi. Dunyo savdosidagi petrodollar tizimi tufayli neft oldi-sottisining taxminan 60-80% atrofidagi miqdori dollar valyutasi bilan amalga oshirilyapti. Hormuz blokadasi tufayli neftning narxi barreliga $70 $100-110 miqdorigacha chiqdi. Bu degani endilikda neft sotib olmoqchi yoki sotmoqchi bo'lgan davlatlar misol tariqasida ortiqcha 30-40 milliard dollar sotib olishlariga to'g'ri keladi. Bundan tashqari, Xitoy yuaniga tayangan neft oldi-sottisi qisman to'xtab qoldi. Sababi esa yuan Xitoyning neft sanoatiga qaramay global tijoratda dollarni ag'dara oladigan kuchga erishgani yo'q. Shu bilan birga, AQSh yaqin kelajakda yaqin sharqdagi harbiy bazalarni qisqartirish yoki yopish bilan arab davlatlari ustidan nazoratining zaiflashishi mumkin edi. Chunki AQSh yaqin sharqda SSR moliyalashtirgan davlatlar, keyinchalik esa IShID va Eron moliyalashtirgan guruhlar bilan urushib kelayotgan. Lekin oxirgi davrlar
shaharlarda deyarli urushlar to'xtay boshlagandi. Shuning uchun 4-5 yil ichida Eron portlatgan bazalardan taxminan 2 baravar ko'pini AQShning o'zi yopishga yoki qisqartirishga to'g'ri kelardi. Lekin bu urush tufayli Pentagon Kongressdan 2 milliard dollarlik miqdorda mablag'ni Eron bilan urushga ajratish uchun talab qila boshladi. Isroil esa Hamas nazoratidagi G'azodan keyin Hizbullohni bahona qilib Livanni istilo qilish boshlayapti. Ya'ni gapni qisqasi hozirgi holatda bu urushda ham Eron, ham AQSh, ham Isroil uzoq muddatli foyda ko'ryapti. Shu sababli mening fikrimcha bu urush xuddi Rossiya-Ukraina urushida cho'zilishi mumkin. Ya'ni bir nechta haftadan keyin bu uch davlat bir-birini raketa otishini to'xtatib, tinchlik shartlarini kelishish bilan o'rtacha 2-3 oy harbiy harakatlarni yo to'xtatadi, yo bir necha baravarga qisqartiradi. Keyin esa turli guruhlarni qo'llash orqali urushni davom ettirishadi. Hozirgidek raketa yoki dron zarbalari ora-chirada berilib, siyosiy va diplomatik bosimlar bilan bir-birlari orasida dushmanlikni ushlab turishadi. Ammo tijorat va savdo aylanishini ta'minlashadi. Nima bo'lganda ham Eron uzoq vaqt blokirovkani ushlab tura olmaydi, chunki neft va gaz savdosining davom etishi ular uchun ham zarur. Shunday ekan, bu uchta davlat bir-biriga to'g'ridan-to'g'ri zarba berishni kamaytirib, uzoq vaqt doirasida tanaffuslar bilan urushni davom ettirishlari mumkin. Tabiiyki folbin emasman, lekin o'rtadagi hodisalarni tahlil qilib, shunday ssenariyda ketish mumkin deb o'ylayman. Negaki tez orada bo'ladigan tinchlik bu uch davlat uchun tayyorlagan ovqatlarni hidlab yolmay qolishday bo'ladi. Chunki hamma uzoq muddatli yutuqlarni qo'llaridan boy berishi mumkin. Bu Isroil va AQShning Eron hududlarida qo'shin chiqarishi har ikki davlatning beli sinishi bilan tugaydi. Chunki Eron 1,648,000 kvadrat kilometrlik maydon bilan Yaqin Sharqdagi ikkinchi eng katta davlat. Shuningdek, shimolda 1000 kilometr uzunlikdagi Elbrus tog' tizmasi bilan janubdagi 1,5 uzunlikdagi Zagros tog' tizmalari bilan tabiiy mudofaalangan. Bu ikki tog'ning o'rtasida esa cho'l va tekisliklardan iborat. AQSh bunday hududni harbiy harakat boshlash uchun taxminan NATOning 3/2 qism kuchini sarflashiga to'g'ri keladi. Isroil esa Eronga qarshi bunday harbiy harakatga yetadigan aholi va iqtisodga ega emas. Bundan keyin bu askariy harbiy operatsiyalarni Humayniy qarorgohi bombardimon qilingan kunda amalga oshirilganda muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin edi. Chunki rahbar yo'q qilingan xalq noroziligi davom etayotgan vaziyatda Eronga qarshi bo'lgan etnik guruhlar hisoblangan Belush va kurdlar qo'llovida hukumat kuchlarini yengib Eron markaziga harakat qilish mumkin edi. Lekin bu operatsiya AQSh tarixidagi eng katta risk bo'lar. Negaki bir haftalik logistika muammolari yoki suv tanqisligi AQSh armiyasi katta yo'qotish degan. Bundan keyin AQSh Eronni egallasa ham partizan harakatlari bu yerni Amerika uchun Afg'onistonni 3-4 baravarga qiyinlashtiradi. Shuning uchun menimcha AQSh rostdan ham Eron rejimini ag'darmoqchi bo'lganida Iroqda qilganidek bostirib kirishdan oldin NATO kuchlarini yig'ib 2026-yil 28-fevralda yoki 1-martda bunday harbiy kampaniya boshlash kerak edi. Ammo bunday voqea bo'lmadi. Endi esa Amerikadagilar va yahudiylar o'z hukumatlarini tanqid qilib, norozilik bildirishayotgan bunday vaziyatda harbiy harakatlarni boshlash va minglab askarlar bilan qilishlari ahmoqlik emas, o'z joniga suiqasd bo'ladi. Chunki isyon chiqishi mumkin. Holbuki Eron hududiy va iqtisodiy zarar ko'rgan bo'lsa, Isroil harbiy xarajatlarda qiynalyapti va hududiy zarbalarga uchragan. AQShda esa faqat harbiy xarajatlarda yo'qotish bo'ldi, lekin bu talofatlar qisqa vaqtda bartaraf etiladigan turdagisi. Kimlardir AQSh Yevropa davlatlaridan yordam so'rab yuribdi, urushda natijalarga oid yolg'on axborot beryapti, odamning boshi burchakda qoldi deyishyapti, lekin ochig'i Trump rol o'ynayapti deb o'ylayapman. Chunki agar zotan Yevropa AQShga yordam beradigan salohiyatda bo'lsa, yordamni urush boshlashdan oldin olib, keyin bu urushni boshlardi. Ana shunda AQShning niyati jiddiyligini ko'rishimiz mumkin edi. Chunki Iroq va Afg'onistonga NATO kuchlarini olmasdan kirmagan AQSh bulardan bir necha barobar katta Eronga kirishi va urush boshlashi shubhali tuyulyapti. Trump prezidentlik davrida holbuki Yevropa davlatlari bilan orasini ochadigan bir qator harakatlar qilgan bo'lsa, Rossiya bilan esa aloqalarni yumshatib
yumshatish va yaxshilashga oid ishlar qilgandi. Bu odam o'ziga dushman davlat deb Xitoyni ko'ryapti. Chunki hozirda dunyoda eng boy davlatning birinchisi AQSh bo'lsa, ikkinchisi Xitoy turibdi. Ustiga Xitoy AQShdan ko'ra ancha tez o'syapti. Shunga bu davlatga qarshi Yevropani emas, Rossiyani yoniga tortmoqchi, yo bo'lmasa tarafsiz qolishini ta'minlamoqchi. Zotan bu blokadasi tufayli Xitoy va Hindistonga Rossiya neft oqishi ortyapti. Men urushning ketayotgan holatiga, uni qanday davom etishiga oid fikrlarimni bildirdim. Aminmanki, hozirgi vaziyatda ko'pchilikning bu kabi o'z taxminlari bor, lekin vaqt bularning qanchasi amalga oshmasligini ko'rsatadi. Lekin tarix bizga ko'rsatadigan narsa shuki, madaniyatlarning beshigida hech qachon urushsiz davr bo'lmaydi. Nima bo'lganda ham birodarlar, yaqin 5 asr mobaynida Yaqin Sharq har yarim asrda yirik bir urush chiqib turadi. Bu urushlarning natijasini urushdagi ikki taraflarning bo'ldi kelishdek urush tugadi degunigacha qanday ketishini bilib bo'lmaydi. Boshda urushda yutib oxirda yutqazgan, boshda qiynalib oxirga yutgan nechta urushlar Yaqin Sharqda yozildi. Bugun boshlagan urushlar ham kun kelib yakunlanadi. Bugun davom etayotgan bu urushda esa biz tarafini tutadigan hech bir davlat yo'qligini aniq aytishim mumkin. AQSh va Isroil qanchalik xavfli bo'lsa, Eron ulardan farqsiz hisoblanadi. Zero o'tmishda ajdodlarimiz bir necha asrlar davomida urushgan bu davlat Yaqin Sharqda raqibsiz qolgach O'zbekistonga doir rejalari yo'q deb aytish mumkinmi? Shuning uchun biz bu davlatlar bir-biri bilan urushar ekan, o'z davlatimizning manfaatlarini qanday qilib himoya qilishimiz haqida o'ylashimiz lozim. Zeroki davlatlarning do'sti, birodari, dindoshi yoki dushmani bo'lmaydi. Davlatlarning faqatgina o'z manfaatlari bo'ladi. Tarix dindoshlar qarindoshlarning bir vaqtlar do'st bo'lgan davlatlarning urushi bilan to'la turdi. Bu urushlarni yaqin orada tinchib mintaqada o'tirgan toshlar joyida qolishiga umid qilgan holda bu videoni yakunlayman.